assalomu alaykum do'stlar ingliz tili qobiliyatlarini rivojlantirish bo'yicha gaplashayotgundik bugungi mavzuyimiz listening listeningni qanaqa qilib rivojlantirishimiz mumkin listening o'zi eshitib tushunishga listening deyiladi ingliz tilida listeing ahamiyati shu darajadaki til o'rganishda uh, buni til bilan aytish juda yam qiyin beqiyos desa ham bo'ladi sababi masalan biza yoshligimizdan o'zimizni ona tilimizni o'rganayotgan paytimizda faqat faqat eshitib o'rganganmiz oyi ada deb yurganmiz boshidada keyin keyin eshitaverib eshitaverib misol uchun boshida qarasanglar bolalarni bir yosh ikki uch to'rt besh uncha gapirmaydi chunki faqat eshitadi faqat shu miyasiga ma'lumot qabul qiladi keyinchalik gapirib ketadi sababi o'sha listening orqali tilni o'rganadi shuning uchun ham ingliz tilida ham ingliz tili o'rgayotganda ham listening ahamiyati juda juda katta shunga ham yaxshi e'tibor beringlar endi hozir man sizlar bilan bila, beshta qadamni bo'lishaman listeningni rivojlantirish uchun o'shalarni amal qilsanglar listeningni tushunishinglar ancha osonlashadi yengillashadi birinchi qadamimiz bitta oson audioni olib o'sha oson bo'lishi kerak audio oson bo'lishi kerak sababi sizlar boshlang'ich bo'lganinglar uchun bir hmm, bitta eshitib işte, iloji boricha sha tushunishinglar kerak agar e tushunmasanglar уhe audio qilishga ishtiyoqinglar tushib ketib qoladi audio eshitishga keyingi qadamimiz bu a, 5 s deyiladi o'sha eshitayotgan audiolardagi beshta savolga javob berasizlar o'sha audioda kim ishtirok etyapti mana whu birinchisini whu deganmi kim ishtirok etyapti when keyingisi qayerda sodir bo'lyapti o'sha hodisa keyingisi where e uzr when degani qachon sodir bo'lyapti where qayerda sodir bo'lyapti what nima sodir bo'lyapti why nima uchun sodir bo'lyapti shu beshtasiga javob berasizlar hozir bularni hammasini amaliy misolda ham ko'rib o'tamiz keyin bularga javob berganinglardan keyin yana qayta eshitib chiqamiz keyin bilmagan so'zimizni yozib chiqamiz o'sha audiodagi bilmagan so'zimizni yozib chiqamiz uchta qadam bo'ldi sizlar mana mana shu who when where whatlarni javob berib keyin bilmagan so'zinglarni yozib qayta eshitganinglarda yana ham yaxshi tushunishni boshlaysizlar birinchi eshitganinglarda uncha tushunmasliginglar mumkin keyingi qadamlarda yaxshi tushunasizlar chunki ужe bu haqida ancha muncha ma'lumotiglar bo'ladi bu yerda nima ma'no ketyapti qanaqa strukturasi qanaqa tuzilgan o'shalar bo'yicha mana to'rtinchi qadamimiz o'sha qayta eshitish eshitamizda hammasini takrorlab chiqamiz endi ужe beshinchisi yana bitta eshitamiz tushundinglar birinchisi oddiy audioni olamiz keyin eshitamiz keyin undagi o'sha who when where whatlarga javob beramiz keyin undagi o'sha anaqa bilmaydigan so'zimizni yozamiz so'zlarimizni yozib olamiz keyin yana eshitamiz shunda bir taxminan 3-4 tacha eshitasizlar bu ana oralarda. iloji boricha ko'proq eshitaveringlar mana hozir endi sizlar bilan bitta misol ko'ramiz last year i went to the bahamas for vacation with my family man was it great We spent almost every day on the beach. It was immaculate, and the weather was also amazing. Of course, the food was good, too. I even got to meet some of my old college friends who live in the Bahamas. I can't wait to go back again next year. <laughs> bu darsimiz o'zi biroz ingliz tilidan xabardor bo'lgan уjе boshlagan ingliz tilini uncha muncha fundamental o'rganganlarga ge, bag'ishlanyapti agarda tushunmasanglar mm, ya'ni qiyinlik qilsa bu darsimiz yana ham osonroq dars chiqarishga harakat qilaman и yana nima uchun buni hamma boshqalarga ham ya'ni buni mani bu, mana shu hozirgi eshitgan audiomizni unchalik tushunmaganlarga ham tavsiya qilishimi sababi buyerdagi strukturani bilib olsanglar bo'ldi o'sha beshta qadamni qo'llab ketaversanglar boshqa audio audiolarni eshitib spekise oshib ketaveradi endi kelinglar o'sha tekst variantini ko'ramiz tekst variantida ham mana ko'rsanglar unaqa qiyin so'zlar ishlatilinmagan oddiy oddiy so'zlar keyingi o'sha qiladigan ishimiz nima edi mana hozir ko'rsatay sizlarga mana mana bu yerdagi huni topishimiz kerak ya'ni kim ishtirok etyapti keyin qachon qayerda mana masalan bu yerda qachon bo'lyapti last year deyapti o'tgan yili deyapti mana o'sha qachonligi ma'lum i dot. went to the bahamas for vacation with my family mana men kim degan savolga men mena belgilaymiz keyin familyni belgilaymiz oilasi и o'zi shunaqa qilib turadi mana hozir sizlarga tayyor javoblarni beraman huga uh, my family and i bo'ladi qachonligiga uh, o'tgan yili qayerligiga bahama nima ish qilishgan spend almost every day on the beach deyarli har kunni o'sha plyajda o'tkazishgan nima uchun borishgan u yoqqa yoki bo'lmasa nima uchun bu voqea sodir bo'lyapti oilaviy ta'til family vacation oilaviy ta'til keyingi qiladigan qadamimiz nima edi bu bilmaydigan so'zimizni topish bilmaydigan so'zimiz immaculate bo'lishi mumkin ya'ni ko'pchilik bilmasligi mumkin buni bu perfectly clean ya'ni mukammal ozoda mukammal toza degani nit ham toza degani tidy pok degani shu uchalasi ham bir xil ma'noda endi kelaylik yana qayta mm, eshitib ko'ramiz last year i went to the bahamas for vacation with my family man was it great we spent almost every day on the beach it was immaculate and the weather was also amazing of course the food was good too. i even got to meet some of my old college friends who live in the Bahamas. i can't wait to go back again next year mana ko'rdinglar do'stlar qayta eshitdik endi kelinglar men sizlarga bu tekstni bi mazmunini tanishtirsam mana birinchi tekstimizda aytyapti last year o'tgan yili deapti man went to the Bahamas for vacation with my family. Uh, vacation uchun ya'ni ta'til uchun uh, bahamaga men oilam bilan bordim Man was it great? ya'ni juda ham ajoyib bo'ldi shunday emasmi degandek gap We spent almost every day on the beach. Biz deyarli har kunini plyajda o'tkazar U yer juda ham toza ozoda ekan ob havo ham juda ham ajoyib edi Of course, the food was good too. ovqat ham yaxshi edi albatta I even got to meet some of my old college friends who live in the Bahamas. Menda uh, oldin o'sha eski kollejda birga men bilan o'qigan do'stlarim bilan ham uh, ko'rishish imkoniyati um, paydo bo'ldi deydi. ya'ni ko'rishdim ular bilan o'ha Sh bahamadagi yashaydigan eski kollej uh, do'stlari bilan ham ko'rishishga muvaffaq I bo'libdimana shu da go tushib qolgan to go back bo'ladi to go back again next year man u yerga yana keyingi yil borishni kutoayapman ya'ni intiqli bilan kutyapman desa ham bo'ladi so'zma so'z tarjima qilsak bo'ladi. o'zi aslida intiqli bilan kutyapman desa bo'ladi shunaqa qilib do'stlar bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi mana mana shu qadamlarni audio audiolarni eshitganiglarda ham bajarishga harakat qilib ko'ringlar to'g'ri bir xillarda audiolar Uh, misol uchun bir xil so, mana shu beshta savoldan mana mana uh, bu yerdagi beshta savoldan bitta ikkitasiga javob bo'lmasligi mumkin unaqa no, holatda ham bo'lishi mumkin asosiy narsa ya'ni mohiyatni tushuninglar mohiyat bu yerda o'sha audioni mazmunini nima deyotganligini tushunib olish uchun mana mana shu beshta savolga javob beringlar deb aytilyapti uh, mana shu beshta savolga <coughs> uzr uh, shunaqa qilib do'stlar bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarni uh, kutib qolinglar sizlarga o'qishingizga hayotda rivoj tilab qolaman sog' bo'linglar salomat